Alaykum yurtdoshlar, YouTube, Instagram подписчиклari. Mana bitta telpak tayyorladim. 18 iyun bugun. Размер i 59 размер. 2,5 millionga beraman. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 2,5 million bahosi. 59 размер. Ko'ring, kumush rang. 59 размер i. Yangi tikilgan, ko'ring. 59 размер. Qimmatroqidan olaman deganlarga ko'ring. Mana qimmatidan olaman desangiz, mayda gullilaridan olaman desangiz, mana ko'ring. Soldatlardek bo'lib turibdilar. Tayyor bo'lib. Sotuvga tayyor. Mayda gulli. Bular qimmatroq. Bular qimmatroq chiqadi bular. Bahosini kelishamiz. Telefon qilaverasizlar. 93lik 466 81 87 O'ktam aka deb murojaat qilaverasizlar. Zo'rlaridan desangizlar, mana mayda gulli kumush gul. Kumush guli bor, usti oqchil guli bor, tagi qora. Ko'ring, har xil turda ina antik qo'yilganlari bor. Mana norka bilan antik qo'yilgan. Mana mayda gulli, mayda terilardan qo'yilib tikilgan. Kubankalar bor. Kubankalar 58, 59 размер kubankalarni. Ko'ring. Chiroyli-chiroyli qilib tikib qo'yibman. Mana polskilar bor. Polski deb aytiladi bu, politseyskiy. Norka qo'yilib ishlangan. Bu yerga antik qo'yilsa qimmat chiqib ketadi. Qimmat bo'lib ketadi antik qo'yilsa. Buxoro suridan qo'yilib tikilgan bular. Antik qo'yilsa qimmat bo'lib ketadi. Mana boyarkam bor. Ko'ring. Kumush rang boyarkam. Chiroyli qilib tikib qo'yibman. Norka telpaklar bor, zo'r qilib tikib qo'yibman. Norkada zamushlisi bor. Kepkalar bor. Har xil turda bosh kiyim bor. Telefon qilaverasizlar. Kim ko'rayotgan bo'lsa, like bosib yuboring, kengroq tarqalsin. Musofirda yurganlar ham ko'rsin. Tarqalib ketsin ko'proq. Amerikagacha borsin, like bosib yuboringlar kim ko'rayotgan bo'lsa. Bosh kiyimlarimni e'tiborlaringiz uchun rahmat.